Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun sizlar bilan 3-chi mavzumizni, video maruzadan 3-chi mavzumizni boshlaymiz. Ya'ni mavzumiz nomi brendni tayyorlash bosqichi hisoblanadi. Endi mavzumizga doir rejalar bilan tanishib chiqamiz, hurmatli talabalar. Birinchi rejamiz brendda iste'molchilarni psixografik omillar bo'yicha segmentlash. İkinci rejamiz brendda iste'molchilarni xulq-atvor omillari bo'yicha segmentlash va 3-chi rejamiz mavjud brendga tuzatish, kiritish usullari hisoblanadi. Birinchi rejamizdan kelib chiqqan birinchi rejamizga kirishdan oldin sizlar bilan yana tavsiya etilgan adabiyotlar to'g'risida to'xtalmoqchiman, hurmatli talabalar. Ya'ni oldingi video maruzamda aytganimizdek, bu fanimizga doir adabiyotlar hammasi universitetning axborot resurs markazida mavjud. Shu bilan bir qatorda imkon qadar resurs, platform resurs ko'taradigan bo'lsa, sizlarga tavsiya etgan adabiyotlarning PDF variantlarini joylashtirganmiz. Ulardan ham o'qib, mustaqil ravishda o'rganib olishingiz mumkin. Yana sizga tavsiya qilmoqchiman, umuman fanimizdan kelib chiqqan holda, mavzumizdan kelib chiqqan holda ko'proq ilmiy bob jurnallarga e'tiborlaringizni qaratmoqchiman, ya'ni mustaqil ravishda o'zlaringiz ham shu mavzumizdan kelib chiqqan holda, fanimizdan kelib chiqqan holda ko'proq ilmiy bob jurnallarga e'tiborlaringizni qaratmoqchiman. Hurmatli talabalar, bo'lmasa birinchi rejadan bugun boshlaymiz. Ya'ni birinchi rejamiz brendni iste'molchining psixografik omillari bo'yicha segmentlash. Ya'ni bu yerda bozorni segmentlashni ma'lum bo'lgan an'anaviy usullardan tashqari brendda ko'pincha iste'molchilarni psixografik va xulq-atvoriga juda katta e'tibor beriladi. Mana shularni hozir men sizlarga grafik shaklda ko'rsatmoqchiman. Ya'ni bitta konsalting kompaniyasi agentlik tomonidan 15 ta psixografik turlarni ajratib ko'rsatilgan. Masalan, shularga hozir sizlarni hurmatlab ko'rib chiqamiz. Ya'ni birinchisi reklamaga ishonuvchilar. Ya'ni qanaqa reklama qo'yishdan qat'iy nazar, bu iste'molchi reklamaga ishonadi. Bu ham psixografikning birinchisi ko'rinishidan hisoblanadi. Ikkinchisi beg'am qo'shiq shinamandalar. Ya'ni bular o'rtacha yoshi 16-19 yoshli o'smirlar hisoblanadi. Keyingisi moda parastlar. Ya'ni ko'proq qanaqadir yangi moda tovarlarga ishlab chiqarilgan bo'lsa, shunga e'tibor beradi. Bu yerda ham, ya'ni kompaniya tomonidan buni ajratib alohida moda parastlar deb ko'rsatilgan, ya'ni buni tadqiqotlarda olib ko'riladi. Keyingisi shoshqaloqlar. Keyingisi iste'molchi eksperimentlar va to'rtinchisi novatorlar hisoblanadi. Va buni grafikni davom ettiramiz, hurmatli talabalar. Keyingisi siyg'ayrat optimistlar. Sifatli tovar markalarini iste'molchilari e'tiborlaringizga qaratmoqchiman. Ya'ni 8-chisi nima ekan psixografiklarning ichida bu sifatli tovar markalarini iste'molchilari. Keyingisi ramta hisoblanadi va yana ko'rib chiqadigan bo'lsak, o'tmish davrda to'plangan erkaklar va oxirgisi xaridor pragmatiklar hisoblanadi. Bular ya'ni 45 yoshdan 55 yoshdan. Nima degan pragmatik degani har bir narsani ko'rib, bilib, o'tta tan narxiga e'tibor beriladi, boshqa jihatlarga e'tibor berib, keyin sotib iste'mol qilishi mumkin. Bular o'rtacha 45-55 yoshdagi hisoblanadi. Endi hurmatli talabalar, sizlarga ikkinchi rejaga o'tamiz. Brendda iste'molchining xulq-atvori, ya'ni bu yerda bozorni segmentlashning xulq-atvoriga oid misollari qatoriga an'anaviy ravishdan yangi tovarlarni qabul qilishga tayyorgarlik darajasi, ya'ni bozorga yangi tovar taklif qilinayotganda iste'molchi bu tovarlarni qabul qiladimi, qabul qilmaydimi, ya'ni bu yerda ularning xulq-atvoriga juda katta e'tibor beriladi. Keyingisi brendni joylash deganda brendning iste'molchilar ongidiga brendning ma'lum bir o'rni yoki kutilgan obrazini tushunish lozim. Ya'ni nima degani? Ya'ni bu yerda siz yangi tovar kompaniya tomonidan yangi tovar ishlab chiqarilayotgan bo'lsa, bu tovar qachon brendga aylanishi mumkin? Ya'ni bu iste'molchilarning ongiga singdirilgan bo'lsa, ya'ni siz tovar ishlab chiqarasiz, tovar bozorda iste'molchiga taklif qilindi. Iste'molchilar shu tovarni ishlab chiqargan tovarga ko'proq moyillik bo'lsa, ya'ni ajratib boshqa tovarlardan, raqobatchilarni boshqa tovarlardan ajratib siz tovaringizga ko'proq e'tibor qaratgan bo'lsa, uje bu nima bo'ladi? Tovar u iste'mol uchun brendga aylanadi. Ya'ni bu tovarni boshqa raqobatchidan tovarini olmay turib, immunni sizning tovaringizni e'tibor qaratganligi bu iste'mol uchun bu tovar nima bo'ladi? Brendga aylangan hisoblanadi. Ya'ni ongiga singdirilgan hisoblanadi. Endi hurmatli talabalar, yana bir tanesini e'tibor qaratmoqchiman. Brendni joylashtirish konsepsiyasini ishlab chiqishda 3-ta omil hisoblanadi. Birinchisi brend ular uchun ishlab chiqarilayotgan iste'molchilar
maqsadli guruh kim hisoblanadi? Qaysi iste'molchi guruhiga ko'proq e'tiborni qaratish kerak? Keyingisi, iste'molchi aynan shu markadan foydalanishda oladigan foyda nimada? Ya'ni sizni ishlab chiqargan tovaringiz iste'molchiga nima foyda beradi? Shu savolga e'tibor berish kerak. Va keyingisi, mazkur brend mavjud analoglardan, ya'ni raqobatchilardan boshqa tovarlardan kam qanchalik yaxshi? Markaning asosiy ustunligi nimada? Degan savollar ham qo'yiladi. Ya'ni buni sodda qilib aytadigan bo'lsak, siz raqobatchilaringizni tovarlardan sizni ishlab chiqargan tovaringiz nimasi ustunligi bor? Nimasi bilan iste'molchiga foydasi bor? Mana shu savollarga e'tibor beriladi. Hurmatli talaba, keyingi slaydga e'tiboringizni qaratmoqchiman. Bu yerda brendni joylashtirish strukturasi ko'pincha quyidagi elementlar yordamida tasvirlanadi. Birinchisi, brendning mohiyati, uning asosida yotadigan bazaviy qimmati. Keyingisi, brend iste'molchi bilan qanday gaplashishi, ya'ni qanaqa tushunishi. Keyingisi, brend va'dasi, iste'molchiga va'da qilinadigan asosiy foyda. Keyingisi, shaxs brendni shaxsiy tavsifnomalari orqali tasvirlanish, masalan, do'stona, ochiq yoki jiddiy. Keyingisi, brend oqilona foydasi va brenddan emotsional foyda, ya'ni qanaqa iste'molchi uchun foyda, emotsiya tomonidan ham shunga juda katta e'tibor beriladi. Endi brend joylashtirish 3 xil turi mavjud. Birinchisi, ustun bo'lib chiqadigan joylashtirish, ya'ni kompaniya mahsuloti eng yaxshi deb tasdiqlanishi ko'zda tutiladi. Keyingisi, iste'molchilarda ustunlik qiladigan joylashtirish nimadan iborat? Va oxirgisi, to'ldiruvchi joylashtirish, ya'ni raqobatchilarning mahsulotlarida bo'lmagan ko'pincha raqobatdoshlik omilini ajratib ko'rsatish kerak. Ya'ni raqobatchilarda yo'q omillar sizni ishlab chiqqan tovaringizda mavjudligi, ya'ni uni ham ko'rsata bilishdir. Endi hurmatli talabalar, oxirgi slaytimizga yaqinlashdik. Endi sizlar shu yerda mana shu terminga e'tiboringizni qaratmang, restyling. Bu termin sizlar ko'p eshitgansizlar, rebranding, restyling degan terminlar ko'p eshitgansizlar. Undan tashqari hurmatli talaba, bu terminlarga biz o'zimizni platformamizda glossari joylashtirganmiz. U glossarida bunga restyling terminiga, rebranding terminlariga kerakli izohlar berilgan. Endi restyling tushunchasining o'zi marketing atamashunosiga ingliz tilidan kirib kelgan bo'lib, bunda kompaniyaning brend tashqi imijini o'zgartirishga qaratilgan faoliyati tushunish qabul qilingan. Endi rebranding kompleks tadbir bo'lib, quyidagilarni o'z ichiga oladi. Qayta joylashtirish, restyling, brend falsafasini yangilash, brendni yetkazish usullarini yangilash, firma uslubini o'zgartirish, sotuv joylarida brend mavjudligini yaxshilash va oxirgisi servis xizmatlarini joriy etish. Bular hammasini olib qaraganda rebranding hisoblanadi. Endi hurmatli talaba, nima sababdan mana shu hozirgi vaqtda restyling, rebranding so'zlariga ko'proq e'tibor berilayotgan bilasizlar? Kompaniya o'zining faoliyatida qanaqadir kasodga uchraydigan bo'lsa, banklik darajasiga keladigan bo'lsa yoki bo'lmasa xaridorlar fikrida shu kompaniyaga salbiy ongida salbiy fikrlar paydo bo'ladigan bo'lsa, kompaniya ko'pincha nima qiladi? Rebrandingga o'tkazishga, ya'ni nomini o'zgartirishga, logotipini o'zgartirishga, umuman kompaniya ishlab chiqargan mahsulotlarni turini, fasadini o'zgartirishga harakat qiladi. Endi men sizlarga bu misol to'g'risida aytmoqchiman. O'zbekistonda misol uchun faoliyat olib borgan MTS kompaniyasi hisoblangan bo'lsa, keyincha u 2 marta rebranding qilishga murojaat qilgan. Undan mana shu rebrandingga misol tariqasi aytsak bo'ladi. Endi yana bitta narsani hurmatli talabalar e'tiboringizga qaratmoqchiman. Bu yerda brend falsafasini yangilash, ya'ni umuman bu yerda logotipini, ishlab chiqargan mahsulotlarini hamma tomonlama o'zgartirish hisoblanadi. Ya'ni bu potensial iste'molchilarni ongida ijobiy fikrni olib kelishga yordam beradi. Hurmatli talabalar, bugungi mavzumizni
Tugatdik, sizlarga tavsiya qilmoqchiman. Ya'ni o'zlari ko'proq mustaqil ravishda katta-katta brend kompaniyalarining faoliyatini o'rganib, ularni qanaqa bozorda tadqiqot olib borishini, qanaqa o'zini imijini yaratishini e'tibor qaratgan holda prezentatsiya shaklida iltimos qilardim, platforma joylashtirdi. Ular ham yana sizlarni yana baholashga, bilimlaringizni yana chuqurroq o'rganishga yordam beradi. E'tiboringiz uchun rahmat, hurmatli talabalar.